Assalomu alaykum. Men Jumabek Sunatxo'ja Serikxo'jo'g'li. Yangi turmush mahallasida istiqomat qilaman. Yoshim 24 da. Hozirda Oxford o'quv markazining asoschisiman. Ushbu o'quv markazimizda 100 nafardan oshiq o'quvchilar ta'lim olishadi. O'quv yo'nalishlarimiz chet tillari, aniq fanlar va gumanitar fanlar hamda hozirgi kunda rivojlanib borayotgan IT sohasi bo'yicha ham malakali ustozlar tomonidan darslar berib borilmoqda. O'quv markazimiz 2022 yil 1-aprel sanasida ochilish marosimini o'tkazganmiz va bu ochilish marosimida O'rta Chirchiq tumani hokimi Ixtiyor Rustamovich o'zlari ishtirok etib, biz yoshlarga o'z bilim ko'nikmalarini berib o'tdi. O'quv markazimizni 10 nafar o'quvchi bilan boshlaganmiz va hozirgi kunda 100 nafardan oshiq o'quvchilarimiz bizda o'qib kelmoqda. Hozirgi kunda talabaman va davlatimiz tomonidan bu yilda men uchun juda ham ko'p imkoniyatlar taqdim etildi va mana shu imkoniyatlardan foydalangan holatda ushbu yilda 30dan oshiq yoshlar daftarida turgan va ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlarni 30 nafardan oshig'i bizning o'quv markazida bepul ta'lim olib kelmoqda. O'quv markazini tashkil qilishda birinchi navbatda mahallamiz yoshlar yetakchisiga murojaat qilganman va ular menga yo'nalish bergan va shu yo'nalish asosida ma'lum bir miqdorda men uchun subsidiya ajratilib, shu subsidiya asosida ushbu o'quv markazi uchun kerakli bo'lgan jihozlar va o'quv qurollari bilan o'quv markazini ta'minladik. Qo'shimchasiga bizga tuman hokimligi tomonidan ajratilgan kreditlar hisobidan o'quv markazini to'liq rekonstruksiya va ta'mirlash ishlarini olib bordik. Hozirgi kunda ushbu o'quv markazimiz tuman miqyosidagi eng ko'rkam va chiroyli o'quv markazlardan biriga aylandi. Va kelajakdagi rejalarimiz esa mana shu tumanimizdagi barcha o'quvchilarni, ya'ni abituriyentlarni va barcha fanlarga qiziquvchi o'quvchilarni, yoshlarni qamrab olish va ushbu yoshlarga kerakli bo'lgan bilim ko'nikmalarini berib borish bizning eng asosiy rejalarimizdan biri. Men ismim Abdujabbor Javohir. Uchoqli mahallasida turaman. 2-chi guruh nogironiman. Oldin Rossiyada ishlaganman, nogiron bo'lib qolganman. Keyin bu yerga kelib ish qidirdim, ish qidirib tekstilga kirdim. Men tekstilda 6 oy ishladim. Keyin bu yerda o'rganib, o'zim mustaqil ish boshlamoqchi bo'ldim. Keyin uyda eskiroq bo'lsa ham mashinaga boradi. Eskiroq mashinadan foydalanib turdim vaqtinchalik. Mahallada hatto jarayoni bo'layotgan ekan. Shunda men yoshlar yetakchisi bilan tanishib qoldim. Ular bilan tanishib qolganimda ular sizga qaytarilmaydigan subsidiya berilishini aytdi va meni yoshlar daftariga kiritishini aytdi va har doim yordam berib turilishini ham aytib o'tishdi. Keyin mana shu mashinalarni berishdi. Ikki turdagi eng zamonaviy mashinalar. Avtomat hamma narsasi, oldida ham orqasida ham zakripkalar beradi. Hamma narsasi chopki qulay zamonaviy mashinalar. Mana shu mashinalarning orqasidan pul ishlayapmiz. Masalan ronta futbolka yoki triko tiksak yoki shunga o'xshash kiyimlar tiksak o'shanga nima deydi daromad qilyapman. Zakazlar kelyapti. Bitta futbolkani o'zidan har xil bo'ladi. 5000dan 10000gacha tikiladi. Tikilishini o'zi ish haqi shundan beradi bir donasiga. Kuniga 10ta 15ta tiksa 100 ming so'm bo'ladi. Yoki undan ko'proq bo'lsa triko anaqalar tikishsa 20 ming 30 minggacha boradi. O'zim ham, ayolim ham mana shu anaqa mashinkalarning orqasidan ish bilan ta'minlanyapmiz. Mana shu agar qo'limdan kelsa, iloji bo'lsa, xudo xolasa kattaroq qilib odamlarni ish bilan ta'minlash niyatim bor. Birinchi o'rinda prezidentimizga rahmat. Shunchalik yoshlarga yangiliklar, shu e'tiborlar yaratilayotganiga rahmat. Rahmat deyman. Shu yoshlarimizga maslahatim, shu kelajakda o'zlari ham chet ellarda ish bor ekan yoki yoqda ish bor ekan demasdan o'qisin, izlansin, ishlasin, vaqtini bekor o'tkazmasin, umrini behudaga sarflamasin.
Men Barat va Mavzuni Farovon mahallasi va Rizo ko'chasida yashayman. Yoshlar yetakchisi kelib, ishsizligim sababli yoshlar daftariga kiritildi. Subsidiya asosida menga salon, go'zallik saloni anjomlari, asbob-uskunalari berishdi. Farovon mahallasi birinchi sektordan bitta xona ajratib berishib, subsidiya asosida asbob-uskunalar olib berib, ish bilan ta'minlashdi. Hozirgi kunda ikkita shogirdim bor. Ular o'z kasbiga ega bo'lib, hozirgi kunda ishlashyapti. Prezidentimizga rahmat. Biz kabi yoshlarga shunchalik yengillik qilib, sharoitlar yaratib berganlariga kelajakda xudo xolasa yana ham kredit olib, tadbirkorlikni kengaytirib, maqsadimiz yana ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlab, foyda keltirishga harakat qilamiz.